bugungi videomiz azizlar malaka oshirish yoki qayta tayyorlash institutidagi onlayn test topshirish uchun sizlarga qo'llanmani ko'rsatib o'taman agar bitta like bossangiz videoyimni tarqatishda ancha yordam bergan bo'lar eding demak har bir test topshiruvchilarga login parol beriladi ana shu login parolni kiritishimiz kerak tizimga ge kiritishni mana bosamiz ana undan keyin sizga parol berilgan bo'ladi ana shu parolni bu yerga yozasiz va testga kirishga yozamiz mana bu yerda mana bunday oyna hosil bo'ladi mana savollar soni ellikta maksimal ball yuz testni yechish degan tugmani bosamiz va undan so'ng mana sizlarga mana shunday ellikta savol ko'rsatiladi mana birinchi savol to'rtta variantlari bilan ellik daqiqa vaqt mana shu vaqt uh, ichida ellikta savolni har bittasini javobini belgilab ketishingiz kerak mana birinchi savol agar savolda ozgina tutilish bo'lsa qiynalayotgan bo'lsangiz keyinroqqa qoldirishingiz uh, mumkin ikkini bossangiz mana ikkinchi mana ellikta savol bo'lsa ellikta tepada tugmalar turibdi yuqorida ikkinchisini bossangiz mana ikkinchisiga o'tib ketaveradi yoki keyingi oldingi degan ko'k rangli tugmalar turibdi ana shundan ham foydalansangiz bo'ladi misol uchun birinchi savolni sal muhokamaga qo'yib keyinroq bir xulosaga kelib kelib olgandan keyin bunga javob yozsangiz bo'ladi uning uchun siz keyingisiga o'tkazib keyingi savolni yozasiz hmm, ana undan keyin ellikta savolni o'tkazib bo'lgandan keyin yana qaytadan orqaga qaytib mana shu siz belgilamagan variantlarni qaytadan belgilasangiz bo'ladi ikkinchi savol mana konstitutsiya saboqlari darsining asosiy maqsadi qaysi javobda to'g'ri ko'rsatilgan dasturning asosiy maqsadi variantlarni belgilab keyingi tugmasiga bosib keyingisiga o'tkazib yuborishingiz mumkin ana undan keyin vaqt qolsa o'sha ikkilangan bilmagan savollaringizni javobini bilmasangiz taxminan belgilab testni yakunlasangiz bo'ladi ana ungacha faqat bilgan bilgan variantlarni tezda tezda javob buni belgilagan ma'qul agar bitta javob savolni bilmasangiz o'ylanaversangiz unda to'xtamda turaversangiz keyingilariga vaqt yetmay qolishi mumkin shuning uchun bilgan savollaringizni aniq javoblarni e, belgilab ana undan keyin oxirida yana mana shu bilmagan savollaringizga qaytsangiz bo'ladi o'zi tepada yuqorida ko'rsatiladi javob e, bermagan variantlarni alohida e, rangda ko'rsatib turadi misol uchun mana <coughs> mana uchinchi savolga javob berganim uchun ko'k rangda turibdi bir bilan ikkiga javob bermaganligim uchun ular oq rangda turibdi hozir to'rtda turibdi qizilda ingliz tilidan savol berilgan bu yerda buni ham variantini belgilab yoki bilmasangiz keyingisiga o'tkazib yuborsangiz bo'ladi mana shu vaqt ko'rsatib turibdi mana shu vaqt orasida hammasini savolini javobini yozib mana shu vaqt oralig'ida testni yakunlash degan tugmani bosasiz albatta videoyim yoqqan bo'lsa albatta like bosib obuna bo'lmaganlarga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz xayr salomat bo'ling